أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allohim, farzandimni sendan qo'rqadigan qalb bilan siyla, iymonini mustahkam qil, umriga, rizqiga barokatlar ber, saxiy boylardan qil. Robbim, bolamni el oldida aziz, hurmatini baland qil. Farzandimni Qur'on o'qib, unga amal qiladiganlardan qil. Namozini o'z vaqtida to'liq ado etuvchilardan ayla. Qur'on xulqi bilan xulqlantir. Ota-onasiga yaxshilik qilguvchilardan qil. O'zingni sevgan bandalaringga yo'ldosh qil. Martabasini ulug' qil, jismini, ruhini sog'lom qil. Fikrini erkin, qarorini adolatli, kalomini ma'noli qil. Allohim, farzandimni qo'rqoqlikdan, dangasalikdan, baxillikdan, faqirlikdan, o'g'irlikdan, tuhmat qilishdan, tuhmatga qolishdan, yomon kasalliklardan, gunoh ishlarni qilishdan, sutxo'rlikdan, ochko'zlikdan, ojizlikdan, ziqnalikdan, birovga ozor berishdan asragin. Allohim, farzandimni ibodatingdan to'sadigan ishlardan uzoq qilgin. Zakot berguvchi, ehson qilguvchi, sening yo'lingga da'vat etguvchilardan qil. Sening yo'lingdagilarga yo'ldosh qil, Robbim. Allohim, farzandimni Firdavs jannatiga voris qil. Yuzini, qalbini, ostini, ustini, ikki dunyosini nurlantirgin. Halol juft ber, halol sut ichgan, yuzi go'zal, tarbiyasi go'zal, xulqi go'zal juft ber va meni ham jufti bilan inoq qil. Robbim, mehribonim, Allohim, yo Hay, yo Qayyum bo'lgan zot, Muhammad ber, Hamzani ber, Umar, Ali, Oyshayu Fotimani ber. Ber Robbim, farzandimga xayrli zurriyotlar ber. Shahidlik martabasini ber, halol kasb, halol mehnat, haloldan rizq ber. Allohim, turmushini go'zal, hayotini ibratli qil. Foydasiz ilmdan, qabul bo'lmaydigan duodan, umrini behudaga sarflashlikdan asra. Allohim, mehribonim, farzandimni yaxshi ko'r, solih bandalaring safiga qo'sh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qo'shni qil va bizni jannatda ham birga qilgin. Orzularini ushaltir, maqsadlariga yetkazgin. Mahzun bo'lishidan, ezilishidan, kamsitilishidan, chetlatilishidan, yig'lashidan, o'ksinishidan asragin. Allohim, farzandimni ota-onasini boqadigan, boshida ko'tarib e'zozlaydigan, hajiyu Makkalarga olib boradigan farzandlardan qil. Robbim, farzandimdan rozi bo'l. Allohim, farzandimdan rozi bo'l. Yo Hay, yo Qayyum bo'lgan zot, farzandimdan rozi bo'lgin.